Braket qo'ydirgandan keyin iloji boricha qattiq narsa yeb bo'lmaydi. Sababi baribir siljish davrida tishlarimiz sal yumshoqroq bo'lib qoladi. Qattiq narsalar mumkin emas. Bu birinchidan, ikkinchidan iriska, jvachka, shunaqa cho'ziluvchan narsalar ham mumkin emas. Ular braketni chiqarib yuborishi mumkin yokida bir joyga ilashib qolsa, shunda chiqara olmay qoladi. Iloji boricha ftori bor pasta bilan yuvish kerak, chunki u payt ftor juda ham kerakli bo'ladi. Yuvishda yana o'zini maxsus narsalari bor. Masalan, braket uchun yo'rshiklar mayda narsa bo'ladi, u orasiga kirib tozalash uchun. Birinchi irrigator kerak bo'ladi. Irrigator bilan suv qattiq naporda bo'ladi. Yeta olmagan joylarda, tozalanmagan joylarda suv napori bilan irrigator tozalab beradi. Floss kerak bo'ladi. Flossda endi sal ozgincha qiyinroq bo'ladi, no flossdan ko'ra bo'li irrigator braketda kerakliroq bo'ladi. Shotkani oddiysini ham ishlatsa bo'ladi, V-obrazniy shotkalar ham bor. V-obrazniy shotka degani bu bunday ko'rinishda bo'ladi, o'rtasi sal ichkariga kirgan bo'ladi, чтобы braketni osonroq tozalash uchun. Sredniy жесткости bo'ladi, и все. Shu bilan tozalab qarab yursa bo'ladi. Braket qo'ydirgandan keyin irrigator kerak bo'ladi, floss kerak bo'ladi, yo'rshiklar kerak bo'ladi va oddiy zubni pasta saftor.